navbatdagi suhbatdoshimiz O'zbekiston boks terma jamoasi murabbiyi Raҳматжон Рўзиоҳунов bo'ladi. Qani Raҳматжон Рўзиоҳуновning bu Osiyo chempionati haqidagi fikrlari qanday ekan? Assalomu alaykum Raҳматжон aka. Ushbu muvaffaqiyatlar bilan tabriklayman. Keling shu Osiyo chempionati haqidagi fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Mana yurtimizga qaytib keldik. Juda ham xushchaqchaqlik bilan kutib olishdi. Bundan biz juda ham xursandmiz. Osiyoga borganimiz bu oldimizga qo'ygan maqsadimiz bolalarni asosiy tarkibda bordik va bularni oldiga qo'yilgan vazifasi 2-3 ta jang o'tkazish. Chunki olimpiadadan oldin va bularni to'liq sport formasiga kirgizmasdan bordik, chunki olimpiada hali oldimizda. O'ylaymanki, o'z o'ylagan natijamizga erishdik. 10 ta boladan 10 ta medal, bundan 6 tasi oltin. Bundan biz juda ham xursandmiz. O'ylaymanki, olimpiadaga ham xuddi shu natijalarni qaytarishimiz kerak va harakat qilishimiz kerak. Va o'z bolalarimizni qanaqa kamchiliklari borligini ko'rib oldik. O'ylaymanki, hozir keyingi shu o'quv yig'in mashg'ulotlarida shularni ustida ishlaymiz. Bu albatta o'zidan o'zi bo'lgan yo'q, chunki barcha murabbiylar, boks federatsiyasi, sport qo'mitasi, olimpiya qo'mitasi bizga shu shart-sharoitlarni yaratib bergani uchun shu narsalarga erishdik. Avvalambor albatta prezidentimiz shu sharoitlarni bizni shu sport qo'mitamiz olimpiada federatsiyalarga yaratib bergani uchun, ular ham bizga sharoitlarni yaratib bergani uchun shu natijalarga erishdi deb o'ylayman. Chidarli, umuman olganda final janglarida sizni eng katta hayajonga solgan to'qnashuv qaysi bo'ldi? Albatta bu yerda o'zingiz bilasiz, albatta qo'shni mamlakatimiz Qozog'istonlik sportchilar bilan raqobatimiz juda ham kuchli. Ular bilan juda ham do'stona o'rtog'imiz hammasi bilan, chunki ular bizni o'stiradi boksda, biz ularni o'stiramiz. Raqobat juda ham kuchli. 4 nafar sportchimiz ularda sportchilari bilan uchrashdi. Hamma sportchilarimiz qo'li baland keldi. Bularda endi nima deydi, final janglarda hech qachon o'tta tajribasiz yoki kuchsiz sportchi yo'q deb o'ylayman. Chunki o'zi musobaqani boshidan barcha o'zi Osiyodan eng kuchli sportchilarni olib borgan. Chunki olimpiadadan oldin o'z sportchilarini sinab olish uchun. O'ylaymanki, hamma jang raqobat bilan kechdi. Odatda sizga oid qiziq voqealar bo'lib turadi har qanday musobaqada. Bu gal qanday qiziq voqealikni aytib bera olasiz bizga? Endi qiziq voqealardan shuni aytmoqchimanki, masalan bizni sportchilarimizni taroziga shu o'tishlari, tarozidan o'tishlari shunaqa bo'ldiki, 7 dan borib olganmiz, 7 dan bizani bolalarni tortmayapti, 7 yarim dan tortamiz deydi. Keyin bizga 7 yarim da borsak, o'zbekistonliklar birinchi o'tish kerak deydi. Shu qiziq voqea bo'ldi. Nimaga bizani anaqa, uji nima desam bo'ladi, oldin ham bu narsa ertilardi. Bu nafaqat ishlab sportchilar ustidan, sportimizni brend qilishimiz kerak. Chunki nimaga, masalan, kim kelsa ham, u birinchi razryadli sportchi bo'lsa ham, kubaga yutkizdim desa, endi kubada deyiladi. Palonchi masalan Qirg'iston yo sal anaqari sportchiga yutkizmas, Qirg'izistonga ham yutkizasan deydi, lekin u qirg'izistonlik sportchi juda ham tajribasi katta bo'lishi mumkin. Xuddi shu brend hozir o'ylaymanki o'zbekistonlik bokschilarda, o'zbekistonga yutkizdim deganda, endi o'zbekistonliklar kuchlidi degan shu narsani biz ushlab qolishimiz kerak. O'zbekistonlik bokschilar mahalliy muxlislarni ham mehrini qozongan bo'lsa kerak, bu borada nima deya olasiz? Bu borada shuni ayta olamanki, chunki u yerda biz borganimizdan qo'l qo'ydik, gastinsadan hech qayerga chiqmaslik va gastinsada shunaqa sharoitlarni yaratib bergan, shunda yonida sport zal qilgan. Chunki u yerdan chiqmasdan shu yerda o'tish, chunki hozir pandemiya tufayli shu narsaga qo'l qo'ydik. Agar biz gastinsani tark etsak, bizni musobaqadan yetish mumkin edi. Shuning uchun hech kim hech qayerga bormadi. Bu bir tomondan juda ham yaxshi bo'ldi. Birinchi marotaba avtobusga o'tirib qayoqqadir borib musobaqada tushmadik. Gastinsani o'zida bo'ldi, juda ham yaxshi. Lekin shu sharoitni yaratib qo'yganki, hamma televizorda o'sha yerda ko'rishdi. Sizga bog'liq, sizni o'zingizni odatingiz bo'lgan voy malodesni bu safar kamroq ishlatdingiz, nimaga? Yo'q, men voy malodesni juda ham ko'p ishlatdik, lekin sizlar eshitmabsizlarda. Rahmat aka. Sog' bo'lsinglar.